Assalomu alaykum. Hozir men sizlarga rasmlar va videolar yaratuvchi Kling sun'iy intellekt haqida qisqacha boshlang'ich tushunchalarni berib o'taman. Demak, app.klingai.com saytiga kirganimizdan keyin biz birinchi bo'lib albatta ro'yxatdan o'tishimiz kerak. Aks holda biz bu yerda hech nima qila olmaymiz. Ro'yxatdan o'tganingizdan keyin akkauntingizga kirasiz va sizning qarshingizda mana bunaqa ekran paydo bo'ladi. Ya'ni bu Kling saytining bosh sahifasi. Chap tarafda ko'rishingiz mumkin. Bu yerda har xil instrumentlar bor. Lekin biz asosiy ishlatadiganimiz bu image editing, video va sound punktlari. Ya'ni kontent yaratish mumkin bo'lgan instrumentlar. Kling sun'iy intellekti yordamida siz nafaqat videolar, balki rasmlar ham yaratishingiz mumkin. Va shaxsan men uchun Kling saytining eng kuchli afzalliklaridan biri bu odamning yuzi bo'yicha rasmlar yaratish. Ya'ni siz bu yerga birorta odamning rasmini yuklasangiz, sizning final natijangiz o'sha odamning yuzi bilan bo'lib chiqadi. Bundan tashqari siz nafaqat odamning yuzini, balki umuman olganda butun rasmni inobatga olgan holda, ya'ni bitta rasmni referens sifatida ishlatgan holda boshqa rasmlarni ham yaratishingiz mumkin. Esingizda bo'lsa ChatGPTda yangi Restyle funksiyasi paydo bo'lgandi. Klingda ham bunga o'xshash funksiya bor. Uning nomi shunaqa, Restyle. Yoki siz butun bitta katta rasmni to'liq referens sifatida ishlatishingiz mumkin. U nafaqat bitta rasm Entire image funksiyasi nafaqat rasmdagi subyekt yoki yuzni, balki butun rasmni, u yerdagi kompozitsiya, elementlar va detallarni inobatga olgan holda sizga prompt bo'yicha yangi rasm chiqarib beradi. Kling AI'ning rasm generatorini Colors 2.0 versiyasi chiqdi. Mana ko'rishingiz mumkin, u yaqinda paydo bo'lgan va bu yerda Elements funksiyasi qo'shildi. U nima qiladi? Siz bu yerga odamning yuzini, sahnani va birorta subyektni yuklagan holda hammasini inobatga olib bitta umumiy rasm tayyorlashingiz mumkin. Misol uchun mana bunaqa. Demak, rasm generatsiya qilish funksiyasini biz qisqacha ko'rib o'tdik. Endi video generatsiya qismiga o'tishdan oldin men sizlarga Kling AI saytidagi obuna bo'lish narxlarini bir tanishtirib o'tsam. Kling AI'ni erkin va to'laqonli ishlatish uchun siz bu yerda albatta obuna sotib olishingiz kerak. Chunki birinchidan siz saytda endi ro'yxatdan o'tganingizdan keyin sizga atigi 166 kredit beriladi. Bitta videoni generatsiya qilish narxi eng kamida 20 kredit olishni inobatga olsak, bu juda ham kam. Ikkinchidan, bepul tarifda sizda hamma funksiyalar ham mavjud emas. Yuqori sifatda videolarni generatsiya qilish, watermarkni olib tashlash va hokazo. Narxlarga keladigan bo'lsak, bu yerda standart, pro va premier tariflari bor. Shaxsiy tajribamga keladigan bo'lsam, o'zim asosan pro tarifini ishlatganman. U yordamida siz ideal holatdagi hisoblangan 2 3 ta yoki 4 ta reels formatdagi videolarni chiqarishingiz mumkin. Chunki bilasiz, video generatsiya qilish vaqtida prompt birdaniga yaxshi va zo'r ishlamasligi mumkin. Shuning uchun siz keyingi urinishlarga albatta kreditlarni sarflaysiz. Shuning uchun 3000 kredit sizga katta ehtimol bilan yetmasligi mumkin. Agar siz kattaroq qanaqadir loyiha boshlagan bo'lsangiz va sizga professional darajadagi videolar kerak bo'lsa. Shunchaki test qilib ko'rmoqchi bo'lsangiz, sizga standart tarifini o'zi ham yetadi. Endi Kling AI'ning video generatsiya qismiga o'tsak. Bu yerda ko'rishingiz mumkin 3 xil funksiya mavjud. Birinchisi bu text to video, ya'ni siz unga faqatgina matn ko'rinishida prompt berasiz va u o'sha promptdan kelib chiqqan holda sizga video generatsiya qilib beradi. Ikkinchisi bu image to video, ya'ni rasmni videoga aylantirish. Uchinchisi esa bu multi elements funksiyasi. Multi elements funksiyasi yordamida esa siz misol uchun birorta videoni yuklab, o'sha videodagi obyektni o'zgartirishingiz mumkin. Videoga birorta element qo'shishingiz mumkin yoki videodagi qaysidir elementni olib tashlashingiz mumkin. Umuman olganda multi elements funksiyasi sizga videolarga batafsilroq o'zgartirishlar kiritishda yordam beradi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda standart va professional generatsiya funksiyalari mavjud. Standartda siz 20 kredit sarflaysiz har bitta videoga, agar u 5 soniya bo'lsa. Lekin agar siz 10 soniyalik video qilmoqchi bo'lsangiz, bu standart rejimda 40 ta kredit, professional rejimda esa 70 ta kredit talab qiladi. Prompt o'zi nima va u nima uchun kerak? Promptsiz ham videolar qilsa bo'ladimi? Promptsiz video qilsa albatta bo'ladi. Siz
Klingga qanaqadir qisqacha, oddiygina, soddagina vazifa bersangiz, u sizga qanaqadir video chiqarib beradi. Lekin yaxshi, sifatli natijaga ega bo'lish uchun siz promptni batafsil yozishingiz kerak. Prompt bu oddiy qilib o'zbek tilida aytganda sun'iy intellektga beriladigan vazifa. Siz unga hammasini to'liq tushuntirib bersangiz, qanchalik batafsil va detallarga boy qilib yozilgan bo'lsa, natijangiz shuncha siz kutilganga yaqin bo'lib chiqadi. Lekin bitta narsani inobatga olish kerak. Albatta, sun'iy intellekt va uni hozircha Kling saytida to'laqonli har bittasini kadrma-kadr boshqarish biroz qiyinroq, lekin promptingiz qancha yaxshi bo'lsa, siz kutgan natija katta ehtimol bilan chiqadi. Standart va professional rejimlarning farqi shundaki, standart rejimda siz bergan prompt tezroq yaratiladi, lekin sifati pastroq bo'ladi. Professional rejimda esa aksincha, ko'proq vaqt olsa ham natija ancha sifatliroq chiqadi. Image to video funksiyasiga keladigan bo'lsak, siz bu yerda qanaqadir rasmni kiritasiz. Masalan, mana bu yerda taxminiy namuna uchun qo'yilgan rasmlar bor. Birortasini tanlaysiz yoki o'zingiz xohlagan rasmingizni yuklaysiz. Unga qanaqadir prompt berasiz. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Bu shunchaki namuna, Klingni o'zi taqdim qilgan va u sizga mana shu rasmni jonlantirib beradi. Ya'ni videoga aylantirib beradi. Bundan tashqari siz generatorni versiyasini ham tanlashingiz mumkin. Mana bu yerga bossangiz, hammasi ko'rinib turibdi. Kling 2.1, 2.1 Master, 2.0 va mana shu ikkalasi hozir eng yangisi va eng kuchlilaridan biri. Chunki bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, Sound Effects funksiyasi ham qo'shilgan. Avvallari videolarda Klingning 1.6 versiyasida ovoz generatsiyasi mavjud emas. Prompt yozishda sizga Inspiration and Presets va DeepSeek yordam berishi mumkin. Siz bu yerga rasmingizni yuklaysiz, o'zingizni promptingizni bersangiz ham bo'ladi va u natijada sizga siz bergan promptni yaxshilab beradi yoki o'zi noldan prompt yozib berishi mumkin. Agar promptingiz haqiqatdan yaxshi chiqishini xohlasangiz, negativ prompt berishni unutmang. Bu nima degani? Masalan, videoda siz odamlarning qo'li chiroyli, to'g'ri va 5 ta barmoqli bo'lishini xohlasangiz, negativ promptga nima bo'lmasligini yozasiz. Ya'ni qiyshiq, noto'g'ri qo'llar, noto'g'ri barmoqlar soni, 5 tadan ko'p barmoqlar yoki 5 tadan kam barmoqlar va hokazo. Ya'ni videoda nima bo'lmasligi negativ promptga yozilishi kerak. Albatta, negativ prompt yozish majburiy emas, lekin uni yozsangiz, sizning videolaringiz sifatliroq chiqishi mumkin. Rasm va video generatsiyasidan tashqari Klingda yana bir nechta imkoniyatlar bor. Masalan, effects funksiyasi. Bu yerga siz birorta rasmni yuklaysiz, o'zingizga kerakli, qiziq bo'lgan effektni tanlaysiz va siz yuklagan rasmga mana shu effekt yuklanadi. Sound generation, bu yerda menimcha hammasi ma'lum. Siz bu yerda prompt berasiz va natijada o'zingizga kerakli bo'lgan audioni olasiz. Yana bir qiziq funksiya bu AI Virtual Try-on. AI Virtual Try-onda esa siz virtual modelni, default modellardan birini yoki o'zingiz yuklagan modelga qaysidir kiyimlarni kiydirib ko'rsangiz bo'ladi. Misol uchun mana bu yerda namuna uchun qo'yilgan kiyimlar bor yoki xohlasangiz o'zingizning kiyimingizni yuklaysiz va odamda birorta kiyim qanaqa ko'rinishini sinab ko'rsa bo'ladi. Lip sync funksiyasi ham ancha qiziq. Aytaylik, siz Klingda qanaqadir rasm generatsiya qildingiz yoki qanaqadir video. O'sha videoni siz lip sync qismiga o'tib yuklaysiz. Va mana shu rasmdagi yoki videodagi odam nimani gapirishi kerakligini text to speech yoki upload dubbing qismidan yuklaysiz. Va natijada siz yuklagan matnni yoki audioni mana shu odam lablari realistik darajada qimirlagan holda gapirib beradi. Masalan, salom desa, uning labi shunga moslab qimirlaydi. Extend funksiyasiga keladigan bo'lsak, uning vazifasi juda oddiy. Siz bu yerga video yuklaysiz, extend funksiyasi esa uni cho'zib beradi. Masalan, siz 5 sekundli video yuklasangiz, uni 10 sekund, 15 sekund qilish mumkin. Videoni davomida nimalar bo'lishi kerakligi yoki bo'lishi kerakmasligini prompt va negativ prompt qismlariga yozishni ham unutmang. Klingda o'zi nimalar qilish mumkin degan savolni bersangiz, bu yerda explore qismi bor. Bu yerda har xil videolar, image hammasini ko'rishingiz mumkin. Mana rasmlar, videolar va eng qizig'i, misol uchun sizga mana shunaqa video kerak bo'lsa, lekin siz u yerdagi aktyorni o'zgartirishni xohlasangiz, shunchaki shu promptni olasiz va aktyor, ya'ni mana shu odam eslab o'tilgan qismlarni o'zingiz xohlagan narsaga o'zgartirasiz. Masalan, u erkak kishi yoki qanaqadir hayvon bo'lishi mumkin. Yoki boshqa umuman birorta obyekt. Nimani xohlasangiz, bu yerda ijod maydoni juda keng. Bu Kling AI sun'iy intellekti bo'yicha boshlang'ich tanishtiruv video edi. Keyingi darslarda siz qanday qilib undan professional darajada foydalanishni, qanday qilib promptlar yozishni o'rganasiz. Hammaga rahmat.